Osiyo, shu qadar sen zo'rsanki, hattoki kameraga ham juda bir ajoyib ko'rinasan. Doimiy osmoning musaffo, ozgina bulutcha bor, ko'rgan kishining kayfiyati ko'tariladi. Señorita larim, sevimli Osiyo universitetimdaman. Shohjahon ham o'qiyapti, o'zim o'qiyapman. Atigi bir hafta vaqtlaringiz qoldi. Agar kim o'qishni istasa, Osiyo xalqaro universitetiga 30 sentyabrgacha qabul davom etyapti. Señorita larim, 200 ga yaqin fakultetimiz bor. 2+2, ya'ni O'zbekiston hamda Amerika bilan qo'shma dasturi bor. 2 yil O'zbekistonda, 2 yil esa Amerikada o'qish huquqiga ega bo'lasiz. Yana sizga ikkita diplom beriladi, ham Amerika diplomi, ham O'zbekiston diplomi. Kelib o'qishingiz mumkin. Onlayn, offlayn, to'liq offlayn o'qish ham mumkin, señorita larim. Osiyo xalqaro universiteti premium darajasidagi universitetlar tarkibiga kiradi. Sizlarni Osiyoda kutamiz. 5 ta kampusi bor. Har bittasini ichi premium darajada ta'mirlangan, eng zo'r o'qituvchilar dars beradi, eng ilmli ustozlar sizlarga dars beradi. Osiyo xalqaro universitetining talabasi juda kuchli talaba hisoblanadi, chunki darslar o'tida zo'r o'tiladi. Davomat masalasi.